Xudo ursa, yomon uradi. Xudoga soldim seni. Xudo ursin seni. Xudoga qo'ydim. Xudo jazoyini bersin degandan qo'rqaylik. Qo'rqaylik, azizlar. Xudoga soldim, Xudo seni jazoyini bersin, Xudoga qo'ydim seni deganda rangimiz oqarib, iligimiz qaltirashligi kerak. U bizni kimga qo'yyapti? Kim ro'parasiga chiqaryapti? Xudoga, ya? Bilganingni qil, qo'lingdan kelganini qil devormaylik. U Xudoga topshirib qo'yyapti u. Bechora u yoqqa boradi, bu yoqqa boradi, qo'lidan hech narsa kelmasdan oxiri Xudoga soldim seni deydi. Seni Xudo jazoyini bersin, Xudoga qo'ydim deydi. O'ta dahshat gap bu. Bandasi ursa boru, bandasi ursa shu dunyoda uradi. Lekin agar Xudo ursa